Bismillahirrohmanirrohim. Ilhahun va isrorun. Qat'iylik va qaysarlik. Walakinnal havariyina tashabbathu bisu'alihim. Lekin havoriylar o'z savollari bilan tashabbus ko'rsatishdi. Ya'ni qattiq istaklarini ko'rsatishdi-da. Ya'ni yo'q, biz xohlaymiz deb turishib oldi. Va zakaru annahum jadduna fi hada su'ali la yaqsuduna imtihanan indama yuriduna itminanan. Va ular mana bu savolda jiddiy ekanliklarini, Alloh taoloni sinashlikni qasd qilmayotganligini, bor yo'g'i xotirjamlikni xohlayotganliklarini zikr qilishdi. وَلِيَكُونَ ذَلِكَ ذِكْرًا لِلْأَجْيَالِ الْقَادِمِينَ. Va mana shu narsa kelgusi avlodlarga eslatma bo'lishligi uchun. وَقِصَّةً تُحْكَى وَتُرْوَى عَلَى مَرِّ الْأَيَّامِ. Kunlar o'tib, ya'ni kunlar bo'yi hikoya qilinadigan va rivoyat qilinadigan qissa bo'lishligi uchun. Ya'ni uzun yillar kunma-kun zikr qilinadigan, hikoya qilinadigan qissa bo'lishligi uchun. Fatakuna dalilan ala sidqi hada dini. Natijada mana shu narsa dinni rostgo'yligiga dalil bo'ladi. Va manzilatil mu'minina al-awwalina wal hawariyina sodiqina. Va avvalgi mu'minlarni manzilini, ya'ni darajasi deymiz, bu yerda manzilani daraja deymiz. Avvalgi mu'minlarni darajasiga va sodiq havoriylarni, ya'ni avvalgi mu'minlarni va sodiq havoriylarni darajasiga dalil bo'lishligi uchun deyapti.